Bryus Li, butun dunyoga mashhur jang san'ati ustasi va kinoijodkori yarim tunda vafot etdi. 50 yildan ortiq vaqt davomida dunyoning turli burchaklaridan muxlislar Bryus Lining qabrini ziyorat qilib, jang san'ati olamini butunlay o'zgartirgan insonga hurmat bajo keltirib kelishmoqda. Ammo Bryus Lining hayotining bir qismi hech qachon bezovta qilinishi kerak emasdi va bu uning qabri. Qabr muhrlangan va vafot etgan kunidan beri tegilmagan holda saqlanib kelingan. Endi esa oradan yarim asr o'tib, o'sha qabr nihoyat ochildi va uning ichidan topilgan narsa allaqachon yangi savollarni yuzaga keltirmoqda. Nega qabr shu qadar mahkam muhrlangan edi? Ular nimani himoya qilishga urinishgan? Siz qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Bryus Li dunyo miqyosidagi afsonaga aylanishidan oldin uning hikoyasi San Fransiskodagi Chinatown mahallasidan boshlangan. U otasining Xitoy operasi gruppasi gastrol safarida bo'lgan paytda aynan shu yerda tug'ilgan. Bryus Li doimo chegaralarni kengaytirishga, mavjud cheklovlarni yengib o'tishga va nimalarga erishish mumkinligi haqidagi tasavvurlarni o'zgartirishga intilardi. U bolalik yillarining dastlabki qismini Gonkongda o'tkazadi va aynan o'sha yerda uning xarakteri shakllana boshlaydi. O'smirlik davrida Bryus Li ko'pincha ko'cha janjallari bilan ulg'aygan. U taniqli oiladan chiqqan edi. Otasi mashhur Xitoy operasi aktyori bo'lgan. Bryus tom ma'noda Gonkongdagi suratga olish maydonlarida va Kanton operasining sahna ortida ulg'aygan. Ammo Bryus Li ota-onasi tanlagan xavfsiz va osoyishta yo'ldan bormadi. Ko'chalar unga qanday omon qolishni va qanday jang qilishni o'rgatdi. Gonkongdagi maktabda u hech qachon, ayniqsa yaxshi o'qishga berilgan o'quvchi bo'lmagan. Aynan shu holat uni Wing Chun ustasi Ip Man huzuriga olib bordi. Ip Manning qo'l ostida Bryus shunchaki jang qilishni emas, balki undan ancha ko'proq narsani, intizomni va falsafani o'rgandi. Uning birinchi maktabi Seattledagi Chinatown hududida joylashgan edi. Aynan shu yerda u AQShdagi birinchi shogirdi Jesse Glover bilan, keyinchalik esa uning rafiqasiga aylangan Linda Emery bilan tanishadi. Bryus faqat dars berish bilan cheklanib qolmadi. 1964-yilda Long Beach xalqaro karate chempionatida u Gollivud vakillarining e'tiborini tortdi. Bryus Lining harakatlari nihoyatda dinamik va ta'sirli edi. Bu esa unga The Green Hornet serialidagi Kato rolini olib keldi. Bu uning televideniyadagi ilk va katta muvaffaqiyati edi. Amerikalik tomoshabinlar ilgari hech qachon Bryus Li kabi jangchini ko'rmagan edi. Ammo Bryus bundan ham ko'prog'ini xohlardi. U haqiqiy jang san'ati filmlarini o'z shartlari asosida yaratishni istardi. Gollivud esa unga ishonmadi. Ular xitoylik aktyor bosh rolni ko'tara olishiga ishonishmasdi. Shuning uchun Bryus Li Gonkongga qaytadi. U yerda esa Big Boss va Fist of Fury filmlarini suratga oldi. Har ikkala film ham kassadagi rekordlarni yangiladi. Ammo uning shuhrati tobora avj olayotgan bir paytda hammasi kutilmaganda va fojiali tarzda to'xtab qoldi. 1973-yil 20-iyul kuni Bryus Li vafot etdi. U atiga 32 yoshda edi. O'sha kuni Bryus Li aktrisa Betty Payning uyida edi. Ular yangi film ssenariysini muhokama qilishayotgan edi. Bir payt Bryus Li hushini yo'qotadi. Keyin esa darhol shoshilinch ravishda kasalxonaga olib ketishdi. Ammo shifokorlar uning hayotini saqlab qolisha olmadi. Bryus Li o'limining asosiy sababi miya shishi, miyada ortiqcha suyuqlik to'planishi natijasida yuzaga kelgan shish deb qayd etildi. Ammo bu tushuntirishni hamma ham qabul qilmadi. Turli mish-mishlar tezda tarqaldi. Ayrimlar Bryus Li o'ldirilganini da'vo qilishdi. Boshqalar esa uning o'limiga og'riq qoldiruvchi dori vositasiga ega bo'lgan allergik reaksiya sabab bo'lganini aytishadi. Demak, Bryus Li bitta tabletkaga tasodifiy reaksiya natijasida vafot etgan. Seattle shahri Bryus Li Amerikadagi hayotini qurgan shahar edi. Aynan shu yerda u o'zining birinchi jang san'ati maktabini ochdi. Shogirdlariga ta'lim berdi va sevib qoldi. Ko'plab muhokamalardan so'ng Bryus Li Seattledagi Lakeview qabristoniga dafn etildi. Lekin uning qabri shunchaki so'nggi makon bo'lib qolmadi. U ziyorat qilinadigan muqaddas maskanga aylandi. Muxlislar dunyoning turli burchaklaridan bu yerga kelishardi. Bryus Li vafotidan keyin ham odamlarni ilhomlantirishda davom etmoqda. Uning qabri jimjit, ammo u juda ko'p narsani so'zlaydi. Bryus Li moslashish kuchiga, suv kabi yengilmas bo'lishga ishongan. Shaklsiz ko'rinishga kel. Xuddi suvdek shakling bo'lmasin. Suvni kosaga qo'y, u kosaga aylanadi. Suvni shishaga qo'y, u shishaga aylanadi. Suvni choynakka qo'y, u choynakka aylanadi. Suv oqadi, tinadi, vayron ham qila oladi. Do'stim, suvga aylan, suvga. U shunchaki jangchilarni tayyorlamadi. U odamlarning fikrlash tarzini o'zgartirdi. Shuning uchun Bryus Li vafot etib dafn qilinganida uning muxlislari va butun dunyo shunchaki buyuk jangchi yoki favqulodda iste'dod sohibidan ayrilganini emas, balki dunyoni o'zgartirgan insondan ayrilganliklarini his qilishdi.
Ammo muxlislar bu yo'qotishni qabul qilishga urinayotgan bir paytda yana bir fojia yuz berdi. 1993-yilda Bryus Lining vafotidan atigi 20 yil o'tib, uning o'g'li Brendon Li ham 28 yoshda vafot etdi. The Crow filmi suratga olish maydonida yuz bergan fojiali baxtsiz hodisa uning hayotiga nuqta qo'ydi. Rekvizit qurolidagi nosozlik tufayli u o'q dorisi bo'sh patronlar bilan to'ldirilgan quroldan otilgan snaryad parchasiga urilib, og'ir yaralandi va halok bo'ldi. Xuddi otasi kabi Brendon Li ham juda yosh va kutilmaganda vafot etdi. U katta muvaffaqiyat ostonasida turgan bir paytda hayotdan ko'z yumdi va otasining yoniga dafn etildi. Ikkalasi ham hayotdan juda erta ketgan, ammo ikkalasi ham abadiy xotirlanadi. Bir qarashda u oddiy qabrga o'xshashi mumkin, ammo u ikki g'ayrioddiy hayotning hikoyasini o'zida mujassam etgan. Shu sababli odamlar uning ichida nima borligini ko'rishni istashdi va qandaydir tarzda ularning istagi amalga oshdi. Nihoyat Lakeview qabristoni ochildi. 2025-yilda Lakeview qabristonida g'ayrioddiy voqea yuz berdi. 50 yildan ortiq vaqt davomida Seatldagi Bryus Lining qabri tegilmagan holda saqlanib kelingan. 1973-yilda muhrlanganidan beri u muqaddas maskanga aylangan edi. Hech kim buning o'zgarishini kutmagan edi, ammo keyin jimgina bir iltimos bildirildi. Shahar kengashi Bryus Lining bevasi Linda Li Cadwell bilan bog'landi. Qabriston ma'muriyati qabrni uzoq vaqtdan beri amalga oshirilishi kerak bo'lgan saqlanish holatini tekshirish zarurligini bildirdi. Bu oddiy va hurmat bilan o'tkaziladigan texnik tekshiruv bo'lishi kerak edi. Shunga qaramay qabrni ochish Lindaning hayotidagi eng og'riqli sahifalardan birini qayta ochishni anglatardi. Avvaliga Linda ikkilanib qoldi. U qabrning ochilishini istamasdi, ammo qalbining tub-tubida Bryus Li bu ish to'g'ri va munosib tarzda amalga oshirilishini xohlagan bo'lardi deb bildi. Chuqur nafas olib, aziz xotiralarni qalbida saqlagan holda u ha deb javob berdi. Bahorning dastlabki oylariga kelib, Lakeview qabristoni qo'riqlanadigan maxsus hududga aylantirildi. Qabr atrofida iqlim nazorati ta'minlangan maxsus inshoot barpo etildi. Xavfsizlik choralari juda qat'iy edi. Bu reklama yoki ommaviy e'tibor uchun emas, Bryus Lining merosini himoya qilish uchun amalga oshirildi. Hozir 70 yoshda bo'lgan Linda Li jamoaga zarur bo'lgan barcha ma'lumotlarni taqdim etdi. U eski hujjatlar, qo'lda yozilgan qaydlar va hatto qabrning dastlabki tuzilishi aks etgan chizmalarni olib keldi. Bryus Lining qizi Shannon Li esa ishga boshchilik qildi. U jamoa bilan bir necha bor uchrashib, rejani yanada takomillashtirishga yordam berdi. Bu voqea esa uning uchun ham juda shaxsiy ahamiyatga ega edi. Qabr ochilishidan oldin buddist rohiblar tong saharda maxsus marosim o'tkazishdi. Tekshiruv sekinlik bilan boshlandi. Avvaliga jamoa tashqi muhr qatlamlarini birma-bir olib tashladi. Qabr esa juda yuqori standartlar asosida qurilgani darhol ko'rinardi. Asl materiallar hayratlanarli darajada yaxshi saqlanib qolgan edi. Oradan yarim asr o'tgan bo'lsa ham, inshoot xuddi shu lahzani kutib turgandek mustahkam holda qolgan edi. Ichkarida esa bir nechta himoya qatlamlari mavjud edi. Bu mutaxassislarning kutganidan ham ko'proq edi. Nihoyat ular qabrni ochishga muvaffaq bo'lishdi. Bryus Lining qabri ochilganida bu xuddi vaqt ichida muzlab qolgan bir lahzaga qadam qo'ygandek edi. Ichkarida deyarli hamma narsa 1973-yildagi dafn marosimi kuni qanday bo'lgan bo'lsa, shundayligicha saqlanib qolingandek ko'rindi. Havo sokin edi va undan juda yengil sandal daraxti hidi kelardi. Bu aynan Bryus Li dafn marosimi paytida yoqilgan xushbo'y hid edi. O'sha davrga oid ko'plab qabrlardan farqli o'laroq, Bryus Lining qabri g'oyat yaxshi saqlangan edi. Eng hayratlanarli topilmalardan biri Bryus Lining shaxsiy buyumlari bo'ldi. Uning Enter the Dragon kabi filmlarda ishlatilgan mashhur nunchak uylari uzoq yillar davomida saqlanib qolishi uchun maxsus ishlov berilgan edi. Bryus Li hech qachon shunchaki filmlar yoki jang san'ati bilan cheklanmagan. U doimo rivojlanishga va avvalgi holatidan ham buyukroq insonga aylanishga intilgan. Lekin afsuski, biologik olimlar va o'sha marosimda qatnashgan jamoa butun haqiqatni boricha ommaga oshkor qilishmadi. Sababi esa noma'lum. Sizningcha qabrda yana qanday g'ayrioddiy tafsilotlar bo'lgan bo'lishi mumkin? Fikringizni albatta izohlarda yozib qoldiring.